Mayli nima desiz shu. Labbay xo'jayin. Said biror yangilik bormi? Hademe yangilik bo'ladi xo'jayin. Yaxshi. Kecha hujjatlarni qayerga qo'ygansan? Shu xonangizga, tortmaga. Tozim chiqdimi? Yo'q hali. Chiqyapti, olavering rasmga. Ha, og'ir, og'ir. Yaxshi. Rasmlarni chiqartirib xonamga olib kelasan, shundaymi? Ha. Barmasam bo'lmaydi. Jahllari juda yomon, siz bilmaysiz. Je unchal yomon bo'lmasa kerak. Hozir kech qolib borsam o'ldiradilar meni. Ketik. Saloh. Hozir ko'rdingmi Kozim bilan kim chiqqanini? Ha, ko'rdim. Agar bu gapdan xo'jayin xabar topsa, bugun sen uchun oxirgi marta quyosh chiqadi. Bu qaysir kinoda ishlatilgan gap emasmidi? Mana shu uy. Yur kiramiz. Aniq o'shamikan? Adashmasam mana shu. Shu. Bu yerda kim turadi? Kechirasizlar, bu yerda hech kim turmaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bular ko'chib ketishganmi? Ha, ketishgan. O'tgan yil Zamirapan o'g'li internetda qanaqadir o'yin o'ynab, katta qarzga kirib qolgan. Keyin uyni sotib ketishgan. Qayoqqa ketishganini bilmaysizmi? Yo'q, xabarim yo'q. Ko'chib ketgandan keyin ancha odamlar ularni qidirib kelishdi. Sizlar ham qarz so'rashga keldinglarmi? Yo'q. Biz Zamira opa bilan azaldan tanishmiz. Mayli, rahmat sizga. Sog' bo'linglar. Alo. Hojar, yaxshimisiz? Men Halimaman, uydan chiqdim. Qayerda ko'rishamiz? Ha, kechagi joyga keling, hozir boraman, xo'p? Xo'p. Qizim, qayerga boramiz endi? Amakijon, sizni ishxonangizga tashlab qo'yaman, xo'p? Men bir odam bilan ko'rishim kerak. Mayli. U ichki ishlarda ishlaydi. Onamni topishga yordam beradi, xo'p? Juda yaxshi, qizim. Mendan biror yordam kerak bo'lsa, bemalol aytaver. Rahmat. Amaki, rahmat. Yuring, sizni tashlab keldim. Xo'p, yur. Hozir boraman mahallangga. Boraveringmi? Albatta. Kelib telefon qilsang tushaman. Bo'pti, bo'pti. Borib telefon qilaman. Xo'p. Yunusobodga hayding. Dugonam bilan ko'rishim kerak. Bir soatga deb chiqib ketgansiz. Kech bo'lib ketadi. Kech bo'lmaydi, ko'rishib qaytamiz. Kechirasiz, u yoqqa bora olmayman. Bir gap bo'lsa, men ham javob berish xohlamayman. Tushunmadim. To'xtating unda, o'zim chiqib qolaman. Bu ishni ham qila olmayman. Uyingizdan sog'-salomat olib chiqib ketganman. Sog'-salomat olib borib qo'yishim kerak. Jinimisiz? Nima deyapsiz o'zi? Nima, men urushga ketyapmanmi? Urushgani kelgan ekan, suv siz bu uyingizga tug'ilgan kunga degandingiz. Yolg'on gapirganingizni sezgandim o'zi. Hozir o'sha tug'ilgan kunga borishim kerak. Haydaysizmi yo'qmi? Yo'q, haydamayman. Menga qara. Pulingni olyapsanmi? Borishga majbursan. Yo'q, men aytgan bo'lsa to'xtat mashinani. To'xtat deyapman senga. Eshityapsanmi? To'xtat mashinani. Menga qara, mana, kalitingni ol. Akangga boshqa ishlamasligimni aytib qo'ygan. Nima, ishdan bo'shaysanmi? Sendan bunaqa muomala eshitganimdan ishlamaganim yaxshi. O'zingcha xohlagan ishingni qilasan, xohlagan joyingga haydatasan. Ey, seni shu uyga borganda men javob beraman. O'zing bilganingni qilmoqchi bo'lsang, unda mana kalit. Xolasang o'zing ketaver. O'zim ketaman. Assalomu alaykum. Alaykum. Yaxshimisiz aka? Rahmat. Chilonzorga ketayotdim. Yo'lingiz emasmi mabodo? Ha, Chorsu bilan ketamiz, bo'ladimi? Yo, aylanib qolamiz, rahmat aka. Xo'p, sog' bo'ling. Yo'qol. Chiroz, nimaga bunaqa ish qilasan?
Kozim bilan qanaqa aloqang bor seni? Ashrafga endi nima deyman? Qanaqa qilib aytaman endi bu gapni? Endi nima bo'ladi? Agar buvim chaqirib qolmaganlarida kechgacha maylanardik. Yosh bola emasmiz-ku aylanib yursak, to'g'rimi? Menimcha siz boshqa narsani o'ylayapsiz shekilli. Ertaga vaqting qanaqa? Vaqt topaman. Lekin bugundagi buvim chaqirib qolmasalar. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Yaqindan shunaqa bo'lib qoldi. Hozir o'tib ketdi. Doktorga bordingizmi? Yo'q. Shu arzimagan narsaga ham doktorga bormayman. Yurak bilan hazillashib bo'lmaydi. Arzimagan narsamush. Ha, mayli. O'tib kelarman. Buvim, mayli, men bora qolay. O'zingizni ehtiyot qiling. Doktorga albatta boring. Xayr. Eshitaman. Yaxshimisiz? Hozirgina menga tashrif qog'ozingizni berib olgandingiz. Esladingizmi? Ha, esladim. Oldingizga bormoqchi bo'lgandim. Bir qiz bilan ketib qoldingiz. Hozir qayerdasiz? Hali ham o'sha joydaman. Yaxshi, hozir boraman. Xo'p. Hozir kirib nima deyman ularga? Xo'jayin, bilasizmi? Charoz Kozim bilan yurarkan. Yo'q, unaqa deya olmayman. Ha, unda Kozim bilan Charozni birga ko'rib qoldimsanmi? Jinnimisan, kela u bitta narsa-yu. Ha, yaxshi. Shunaqa deyman. Xo'jayin, Kozimni rasmga ola olmadik. Kozim bilib qoldi. Yaxshi, shunaqa deyman. Said, tinchlikmi? Nega o'zing bilan o'zing gaplashyapsan? Hali xo'jayin Kozim fleshkani kuydirib qo'ydi. Nima? O'zing bildingmi hozir nima deganingni? Xo'jayin fotograf qo'ldan tushib ketdi-da. Shuni sizga qanday aytishni bilmayapkandim. Said, o'sha fleshka qanaqa qilib kuyib qoldi? Fotoapparat qizib ketdi. Keyin o'zini o'zi rasmdan o'chib ketib, fleshka formati bo'lib ketdi. Hozir kuyib qoldi deyotgandingmi? Birinchi format bo'lib, keyin kuyib ketdi-da. Juda bir tiklanmaydigan darajada kuyib ketdimi, Said? Tiklanmaydigan darajada kuyib ketdi, xo'jayin. Ovora bo'lish hojati yo'q, xo'jayin. Hop, endi nima qilamiz, Said? Xo'jayin, endi texnikada. Siz o'sha go'zal bilan gaplashing, yana bir marta urinib ko'ramiz. Yo'q. Shunaqa qilamizmi? Ha, shunaqa qilamiz. Qani, yurchi buyoqqa, Said, senga bir gap bor, yur. O'ta maxfiymi deyman? Ha, juda maxfiy. Qani, kir. Ha? Tinchlikmi Mahmud, nima bo'ldi? Anu, Yusuf bilan tortishib ketdim. Ey, qo'ygin shu qizni. Ko'ryapsan-u, seni mensimayapti. Yo'q, Yusufni bir nima qilmagunimcha men tinchimayman. Nima qilasan? Yana urushmoqchimisan? Ey, Mahmud hozir unaqa zamon emas. Ishimizni endi topdik deganimizda yana bir muammo bo'lmasin, qo'ygin.
o'zi mana shu ishlarning sabab o'qishni qaydalib ketdik. Ha nima? Noto'g'ri gapirdimmi? Ha, aytgancha Mahmud, yarim soatda bir joyga o'tib kelaman. O'zing qarab turarsan-a. Qayerga ketyapsan o'zi? Komilani uyiga kuzatib qaytaman. Akasini kechki vaqti yo'q ekan. Mashinangni berib turasanmi? E to'xta. Mashinamda bizning yo'q lekin. Mayli, meni ham bizning qo'yishga pulim yo'q. Bo'pti. Hojiyar. Assalomu alaykum. Qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Keling, xush keldingizmi? Hojiyar, yaxshimisiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Yaxshi, rahmat. Rahmat. Halima, menga bir muhim masalada yordamingiz kerak. Nima masala? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Onamni topishim kerak. Nima? Tushunmadim. Buni endi qilmoqchimisiz? Men ularni o'lgan deb o'ylardim. Tutungan otam o'lgan deb aytgandi. Lekin hozirgina bir voqeani eshitdim. Men eshitgan voqealar yolg'on ekan. Aslida onam o'lmagan ekanlar. Otam ularni jinxonaga topshirgan ekanlar. Bularni qayerdan bildingiz? Kim aytdi sizga? Otamning do'sti. Onamni jinxonada olib qolgan odam aytdi. Xullas, uzoq hikoya. Hozir ayni damda onamni topishim kerak. Ularni xotirasi yo'qilgan ekan. Men yerdan berasman. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Mana sumkasi. Kiring o'g'lim. Mayli, mayli. Meni ishlarim bor edi. Ovqat tayyor. Xudo xohlasa, boshqa payt. Darslaringni qilib o'tir, xo'pmi? Birov so'rab kelmadimi? Yo, yo, yo. Mayli, yaxshi o'tiring. Xo'p, sog' bo'ling. Yaxshi keldingmi? Beshlar bormi, beshlar? Ha. Fizkultura darsing bo'ldimi? Ha. Faqat sizda ularning rasmlari bormi? Rasm yo'q, yo'q. Menda yo'q. Bonuda bor. Nima? Bonuda? O'sha konferensiyaga onam kelgan ekanlar. To'g'rirog'i, umuman u yerda farosh bo'lib ishlar ekanlar. Ha. O'sha yerga borib ko'rmadingizmi? Bordim. Otamning do'sti bilan o'sha yerda tanishib qoldim. Xullas, Bonuga telefon qilaylik. U rasmni sizga yuborsin. Shoshmang. Bonu bilan o'zim ko'rishib rasmni olaman. Bu muammo emas. Hozir onangiz qayerda ekanligini aniqlashimiz kerak. Qizim. Qizim. Kechga nima ovqat qilib beray? O'z xohlagan biror narsa qilavering. Men hech ta'am yo'q. Zafar keldimi? Ha, keldi. Hozir Xurshid tashab ketdi. Qizim, yuring pastga tushamiz. Ertalabdan beri xonada o'tiribsiz. Bunaqada o'zingizni oldirib qo'yasiz, qizim. Rahmat, opajon. Hozir dugonam keladi. Xo'p. Shunda tusharman. Qizim, agar biron nima kerak bo'lsa ayting, olib chiqib beraman. Xo'p, opajon. Xo'p. Alo. Alo. Tushasanmi, keldim men. Mariyam, uyga mehmonlar kelib qolgandi. Keroq ko'rsak bo'ladimi? Keroq vaqtim yo'qda, ketishim kerak. Uzr, Mariyam, tusha olmayman. Agar xohlasang, o'zing chiq. Shuni vaqtliroq aytib qo'ymaysanmi? Ovora bo'lib kelmasdim. Uzr endi, shunaqa bo'lib qoldi. Xafa bo'lma. Ha, bo'pti. Yusuf bilan bekordan bekorga urushibman.
Shunday qilib, boyagi qiz kim edi? Ha, u qiz ishchim, sekretarim. Ha, sekretariz bilan restoranda ko'rishasizmi? Dedingiz, men o'ylaganchalik emas ekan. Yo'q, shumadiz. Pul so'rab kelgan ekan. Haligi oila masalasida. Ha, mayli, qo'ying. O'z haqingizda gapiring. Qayerda turasiz? Turmushga chiqqanmisiz? Ajrashganman. Yunusobodda turaman. To'g'risini aytsam, ish qidirib yurgandim. Bittasi bilan ko'rishim kerak edi. Hali ham kelmadi. Xohlasangiz, men ish topib beraman sizga. Yaxshi bo'lardi, lekin sekretarlik qilmayman. Aytib qo'yay. Shu ishlarni hal qilib olay, keyin o'ylab ko'ramiz. Mayli. Lekin fikringizdan qaytib qolmasangiz bo'ldi. Qarano, eshitaman. O'rta, yaxshimisan? Lola bilan ko'rishdingizmi? Ha, ko'rishdik. Hozir ham birgamiz. Ha, yaxshi. Menga qara, uyga kela qo, biroz gaplashaylik, juda siqilib ketdim. Shu uyinga borgim kelmaydi-da. Nega unaqa deysan? Kelavergin, hali erim ishdan kelmaydi. Kelasanmi? Mayli. Hozir boraman. Bo'ldi, xo'p, kutaman. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Uyga chaqiryapti. Shu qizam siqilib ketdi-da. Mayli bo'lmasa, siz boravering. Ertaga ko'rishamiz. Xo'p, sog' bo'ling. Xayr. Yaxshi boring. Ha. Bonodan rasmni so'rab olaman. Bo'pti, mayli. Xo'p. Ehtiyot bo'ling. Kechirasa kutdim. Biroq aytib qo'ysang bo'lardi. Men ham kutib o'tirmasdim. Bekor keldik-da bu yerga. Ha, shu yerda ishlarim bor, shuni hal qilib ketamiz, maylimi? Hozir chiqaman. Xullas, ko'pchilik ish topib berganman. Zo'r-ku. Bugun kuningiz menimcha shu yerda o'tdi. Ha, gapirmang. O'zi har doim shunaqa bo'ladi. Ha, yaxshi. Ertaga qayerda ko'rishamiz? Bilmadim. Endi ertaga bo'lsa xabarlashamiz. Mayli, xo'p. Meni kuzatib qo'yish shart emas. O'zim yetib olaman. Bu kuzatib qo'ying deganim shunda. Yo'q, mashina chaqirtirdim. Mayli, sog' bo'ling. Ko'rishamiz. Mayli. Xo'p, sog' bo'ling. Ertaga doktorga bormasam bo'lmaydi. Ye? Sen nima kelding bu yerga? Nima ke bo'lmaydimi? Men bilan yurgin, tashqari gaplashib olamiz. Ha, yur. Hey. Nima qilyapsizlar? Bo'ldi, o'zingni bos. Uyalmaysan ishxonaning oldida shunaqa ish qilishga. Bo'ldi, ikkalang ham o'zingni bosib ol. O'rtoqmish yana bular. Militsiya kelsa ikkalangni ham shulab ketadi. Keldi ana militsiya. Poplatlaring. Yur. Yur sena. Mariam, keldingmi? Keldim. Shofyoring qani? U ketdi, o'zim keldim. Ko'rib turibman o'zing kelganingni. Mashinani o'zing haydadingmi? Ha, nima qipti? U boshqa ishlamaydi endi. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Tortishib ketdik. Keyin ketib yubordi. Nimadir demaganmiding unga? Hech narsa deganim yo'q. Menimcha bu ish yoqmagan unga.
kalitini berdi-yu ketvordi. Hech ham ish yoqmaganga o'xshamagandi. Aniq hech narsa demaganmiding? Yo'q, hech narsa deganim yo'q. Ko'rishganimiz yaxshi bo'ldi. Bo'xonada mana gaplashib oldik. Ha, yaxshi bo'ldi. Haligi raqamimni qanday topganingizni ranjisiz degandingiz. Bu nima deganingiz? Ha, u nima? U shu aytganingizni qildim, keyin topdim. Ha, oxiri 12 sizning raqamingiz? Ha, meniki. Salom, ertaga ko'rishamiz degan ekansiz. Siz buni qayerdan bildingiz? Bir dugonam bilib bergandi. Odatda yarim kechasi menga SMS jo'natishmaydi. Siz yozgansiz deb o'ylagandim. Ha, do'stim aytgandi, shunaqa sen topishing oson bo'ladi degandi. Ko'zi ojiz, SMS jo'nata olmaydi, to'g'ri. Do'stingiz aqlli ekan. Ha. Alo, eshitaman? Menga qara, Mahmud to'rtog'imiding? Ha? Kim bu? Tanimadim. Mahmud ishxonada janjal qildi. Qayerda sizlar uni telefoniga tusha olmayapman. Aka, hozir tashqariga chiqib ketgandim. Ishxonaga borib, uni oldidan telefon qilaman sizga. Menga qara, Mahmudni Melisa olib ketdi. Sen ishxonaga bor. Xo'p, xo'p, aka. Tinchlikmi? He, o'sha aqlli do'stimmi Melisa olib ketibdi. Hozir telefonda kim bilan gaplashdingiz? Akamni ovoziga juda ham o'xshar ekan. O'sha bizni ishga olgan odam. Komila. Mayli bo'lmasa, bu yoqqa o'zingiz yetib olarsiz. Mayli. Men ishga borishim kerak. Xo'p. Bo'pti. Ano Yusuf ketib qoldi-da, bolam. Endi nima qilamiz? Xo'p, bu jon, shu ham muammo. Ketgan bo'lsa, o'rniga boshqasini olib kelamiz. Lekin yaxshi bo'laydi-da. Menga qara. Menga boshqasi kerak emas. O'sha bolani topgin. Xo'p, xo'p, bu jon, siz nima desangiz shu. Men bir telefon qilib gaplashib ko'raychi. Xo'p. Sen qachon kelasan? Hozir borib qolaman. Xo'p, bo'l tez. Ammo raqami nechchi edi buni, Said? Labbay hoji. Yusufning raqami nechchi edi? Siz ham eshitdingizmi? Sen qayerdan eshiting? Ishxona deyli aytishdi. Ishxonagacha tarqalib ketibdimi? Bo'lmasam yuring, borib kelamizmi? Qayerga boramiz? İçki işleke. Said, cinli misin? O cinayet kıyanı yok. O işten gitti halas. Sizler gözü gap topulmuyor dur adayı. Rakamını bir kop gapırmazsan. Hocayın, ne madde yapsız? Kanak işten gitti. Restoranınızda Mahmud bilen Yusuf uçup geçişipti. İçki işleden gelip, ulan op ketishibdi. Shuni aytayapman. Yo'q. Ha? Mahmud bilanmi? Mahmud bilan. Ha, Maryam. Nima bo'ldi? Faqat to'g'risini ayt. Mahmudni oldiga borgandim. Bitta qanaqadir qiz bilan ko'rishib turgan ekan. Jahlim chiqib ketvordim. Orqamdan chiqib qo'limni ushlaganda Yusuf keldi. Keyin u bilan urushib ketishdi. Maryam. Bilasanmi sening eng katta kamchiliging nima? Nima ekan? Hamma narsaga oxirgacha bilmasdan turib tez qaror chiqarasan. Qayerdan bilasan? U Mahmudni tanishidir. Yoki qarindoshidir. Yana uni gapirishiga imkon bermagandirsan. O'zingda ham shunaqa bo'lgani uchun jahling chiqyaptimi? Lekin u qiz senga o'xshab qo'lini ushlab turmagandi. Ularni ko'rib sen esimga tushib ketding. Shunga jahlim chiqdi. Maryam. Hmm.
senga gapirganning foydasi yo'q. Bir kun shu feling orqasidan juda qattiq pantiysan. Ha Said, gapir. Xo'jayev ofisdan chiqib ketib qoldingizmi? Ha, chiqib ketdim. Bitta shu ishni ayblamaysizlar. Endi menga shu ham ortiqcha muammo bo'ladi hozir. Xo'jayin, hammasiga bir o'zim ulgura olmayman-ku. Endi nima qilishim kerak endi? Bitta Said topib berishim kerakmi senga? Ne tushunmadim gapingizga, Xo'jayin. Ne tushunmaysan-da, qayerdan ham tushunasan bunaqa gaplarni? Bo'pti. Oho. Ahmoq. Şu adam otam maniq do'st ekanmi? Ha. Ismini nima dediz? Nodir. Ha. Otamni hech ham bunaqa do'sti borligini eshitmagan ekanman. Yoshligida qamalib ketgan ekan. Ha. Chiqqaniga ham ko'p bo'lmabdi. Uni gaplariga ishonyapsizmi? Ha, ishonyapman. Hozir odam haqida qanday ma'lumot eshitsam ham ishonyapman. Men ularni 30 yildan beri o'lgan deb keldim. Endi bilsam tirik ekanlar. Sen nima qilgan bo'larding? To'g'ri aytyapsiz. Men ham ishongan bo'lardim. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Nimani talashdilaring? Nima endi men hamma ishimni tashlab senlarning orqalaringdan yurishim kerakmi? Yo'q, aka, unaqa emas. Qanaqa, Mahmud? Sen nimaga ishdan ketding? Nima senga ish o'yinchoq bo'lib qoldimi? Yo xohlagan payting ketaman deb o'yladingmi? Seni ish qidirib yurgani esingdan chiqib qoldimi? Aka, endi... Nima aka? Yerda boshqa ishlamaysan. Ertaga oldimga kel, gaplashamiz. Aka, kechiring. Boshqa takrorlanmaydi. Sen kechirim so'ramaysanmi? Sizdan nima kechirim so'rashim kerak? Biz urushmadik-ku, to'g'rimi? Men mana bunga o'xshagan laganbardor emasman. Keyincha rizqim Allohning qo'lida. Bitta ish uchun aybim bo'lmagan joyda uzr so'ramayman. Bo'pti, sen boraver. Keyin gaplashamiz. Xo'p. Sen yürüge, gaplashamiz. Telefon qo'yurma, mana chiqyapman-ku. Ha, bo'la qo'sang-chi. Besabr. Mana, yaxshi. Qalaysan? Yaxshi keldingmi? Yaxshi. Ke, shu hovlida o'tira qolaylik. Mayli. Qizing yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Yaxshi. Zafar qalay? Yaxshi. Yuribdi u ham. O'qiyaptimi? Ha, o'qiyapti. Yaxshi. Borgisi ham kelmaydi maktabga. Ranoxon. Labi. U bir narsa kerak emasmi? Mayli, choyib kiring. Aha, xo'p bo'ladi, hozir. Ha, xizmatkor ayol shumidi? Ha. Juda ham yaxshi ayol ekan. Muomlasi ham yaxshi. Zafarga ham juda yaxshi qarayapti. Ha, unda yaxshi. Ha, nima bo'ldi? Yusuf aka to'xtang. Rahmat. Nimaga rahmat? Yonimni olganingiz uchun. Kimdan? Mahmudni oldida. Keyin hozir buvimni oldida. Bujon, ishdan ketganimiz sababi boshqa. Ha. Bir joyda yaxshi oyligli ish chiqib qoluvdi. Shunga ketdim. Ha. Maryamni bu yerda ayb yo'q. Men Ashrafga aytaman, oyligini ko'tarib qo'yadi. Mahmudni tushundim. Lekin bu izlarni oldida siz yoningizga olishim bu oxirgisi. Agar yana meni shunaqa vaziyatga qo'ysangiz, so'z beraman, borib hammasini o'zim akangizga aytib beraman. Mayli, xo'p. Mayli, ashtamoling. To'xting. Hmm. Buni buvim berib yubordilar. Yeb olarkansiz. Rahmat, lekin qornim to'qdi. Yana bir bor rahmat e'tibor uchun. Qizim, anna pishirgan xonimingdan Yusufga olib chiqin, yeb olsin. Hmph.
Siz uchun. Hojar bilan nimani gaplashdinglar? Uni hayotida yana boshqa burilishlar paydo bo'lganga o'xshaydi. Tushunmadim, nimaga unaqa deyapsan? Onasini qidiryapti. Avval o'lgan deb o'ylagan ekan. Men bo'lganimda umuman chidolmasdim. Ha, gapirma. Hozir, bir daqiqa. Ha, bemalol. Assalomu alaykum, leytenant Asadovna. Telefon qilgan ekansiz? Keling. Va alaykum assalom. Ha, qilgandim. Arzimaydi. Nima yangiliklar? Qizim, u bu narsa tayyorlab beraymi? Yo, rahmat. Aha, xo'p. Yaxshi o'tiringlar. Buyruq chiqdimi? Bugun chiqadi. Chiqishi bilan sizga xabar beraman. Yaxshi, esingdan chiqmasin faqat. Bo'pti, xo'p. Kim telefon qipti? Kim to'g'risida gaplashyapsan? Ishxonadan. Chaqirishyaptimi? Yo'q, qaniydi. Bugun buyruq chiqish kerak edi. Lekin chiqmadi. Ishdan haydashi ham mumkin. Qo'yga unaqa gaplar. O'ylama. Ol choydan ich. Xo'p. Qiz bola senga qo'l ko'taryapti. Ko'tar seni. Ko'taraman. Ha, Yusuf. Kimga qo'l ko'taryapsan? A, yo, o'zim tomda mushula yurgan ekan, shularga, shularni haydayotdim. Chut, tush. Ha. Endi palakatda ular haligi. Mayli bu jon bo'pti. Mayli, yaxshi bor. Ering kelguncha ketsam yaxshi bo'lardi-da. Yo, nimaga unaqa deysan? Kesa ham bizga ahamiyat bermaydilar baribir. Yo'g'i, shunaqa deysanmi? O'tirur. Gaplashib o'tiramiz. Xon qizim. Labbi. Qarab olasizmi? Hozir opajon. Hozir o'tirib tur. Ha, xo'p. Qizim, dugonangiz kelib ancha ochildingiz-a? Ha. O'zi bitta shu o'rtog'im bor. Siz ketyapsizmi? Agar ruxsat bersangiz uyda bir ikkita narsalarim bor edi. Olib kelsam, ertaga qaytaman. Mayli. Xo'p. Mayli, yaxshi etib oling. Yaxshi o'tiring, qiz. Kuzatib qo'yaymi? Yo, yo. Ertaga kel, bafurja gaplashamiz. Xo'p. Yaxshi o'tiring. Mayli, yaxshi boring. Gaplashib o'tirardik. Chaqirmading-da. Ertaga yana kelalar. Shoshib turgan ekanlar. Shu bir ikki kunda ishga qaytsam, uyimga chaqiraman. Ishga chiqqanimni yuvamiz. Xudo xohlasa. Gapingda tur lekin. Kim bo'ldi bu? Maryam yozdimikin? Kim bilan gaplashyapsiz? Charos. Telefonimni ber. Telefonimni ber dedi. Yusuf? Yusuf bilan gaplashyapsanmi? Shirin chiqibdi. Yaxshi bo'pti. O'g'lim, qo'ling kesib yuborasan. Qo'y pichoqni. Aytmaysanmi menga? Pichoqni menga berib yubor. Yosh bolaning yonida tursa qo'rqaman. To'g'ri aytasan. Ol. Ha, Xurshid, gapir. Kayfiyating yaxshimi deyman? Gapirishing boshqacha. Ha, yaxshi. Juda ham. Faqat sal sog'liqda muammo bo'lyapti. Hanova doktor bordi-ku? Qaysi?
Kardiyologchi. Ha. Sende haliyam raqami bormi uni? Ha, turgan bo'lsa kerak. Tinchlikmi o'zi? Ertaga vaqt topib oldiga borib kelishim kerak. Yurak bezovta qilyapti. Yosh narsa halitdan yurak deysan. Yuragingga quvvat bo'ladigan yangilik bor. Xo'sh, nima ekan? Mehmonxonaning hujjatlari tayyor bo'ldi. Erta endim pulini hal qilsak, bitta mehmonxonali bo'lamiz. Juda yaxshi. Oxirgi payt sog'lig'ini hisobga olmasak, juda ham omadim kelyapti. Ha, to'g'ri. Mayli, o'zingni ehtiyot qil. Ertaga xabarlashamiz. Bo'pti. Xo'p. Mayli. Tergovchiga ketdim. Yiz ortida shu ayolim. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Men keta qolaman. To'xta, o'tirib tur. Gapimiz hali tugamadi. Ering yonida o'tira olmayman. Uyimiz katta bo'lsa, boshqa xonaga kirib gaplashamiz. O'g'lim turib tur. Ol Zafar, ovqatingni ye. Charos, ber telefonimni. Charos. Charos deyapman senga, eshikni och. Yaxshi yetib oling. Oho. Men Mariyamman. Yana noto'g'ri tushunib o'tirmayman. Charos, unaqa qilmagin. Akangiz bilsa, ikkalovimizga yomon bo'ladi. Mariyam, akam bilsalar, qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi? Eshikni och, Charos. Shunga rosa qiziqyapman. Agar hozir eshikni ochmasang, akamga nima ishlar qilib yurganingni aytib beraman. Hozir, hozir. Yusuf kesimiz yozib oling, hozir. Hoy, eshikni och, jinimisan, yozma. Men ketdim akamni oldiga. Ketyapman. Ha, xo'p. Ushla telefoningni. Yusuf. Voy, nima deb SMS yozding, Charos? Ha, o'sha yerda bo'lib turgan, hozir boraman. Ha, men endi uyga keldim, hozir. Qo'yaman o'zim. Yo, kiyimingizni almashtirishga qachon ulgurdingiz? Ha, bir joyga borib kelishim kerak. Ha, hech qayerga bormaysiz. O'zi kech kelgan bo'lsangiz. Ana, dugonang yana ketdimi? Ha. O'zim zerikib chaqirgandim. Yana uyimizga mikrofon o'rnatib ketmasin? Qo'ying shunaqa hazillaringizni. Mayli, oshxonaga kiring. Ovqat suzgandim, yeb olasiz. İşte ham yo'q. Mayli. Tushyapsiz. Hay. Assalomu alaykum. Ularni ayoli sizmisiz? Ha, menman. Yuraklarini eshitdim. Ertaga shifoxonaga borsinlar. Yuraklari yaxshi urmayapti. Bu nima degani? Buni aniq ayta olmayman. Lekin kuchli stress, surunkali xavotir bo'lishi mumkin. Qolganini doktor aytadilar. Mana bu dorini turganlardan keyin tayyorlab berasiz. Hozir tinchlantiruvchi ukol qildim. Rahmat sizga. Mayli. Yuring, sizni kuzatib qo'yaman. Halima, men hozir kelaman. Xo'p. Mayli, yaxshi qoling.
Telefonini kutuyotgandim. Tezroq gapir, nima bo'ldi? Buyruq chiqdi. Faqat Nima faqat? Ishingizga mas'uliyatsiz bo'lganingiz uchun sizni ishdan bo'shatishibdi. Nima? Uzr. Hammas seni deb bo'ldi. Seni deb ishimdan ayrildim. Bo'lib erimni o'ldirmoqchi bo'lyapsanmi? Bu meni erim. Yaxshimi, yomonmi meni erim? Agar azgina kech qolganimda. Nima ham qilolardi? Sen maraz nima? Singlimdan foydalanmoqchi bo'lyapsanmi? Aka, meni nota uchun yapsiz. Aka, siz o'ylagan narsa emas. Bugun meni olib yurasan. Sal iloj bor muomala qilish. Uzr, ilojisi yo'q. Onamni bu yerga narimon odam olib kelgan ekanlar. Odajon, nega shunaqa qildingiz? Siz uchun o'zgaribman. Ha, aytgancha. Kecha Maryama telefonidan SMS men yozgandim. O'sha Ashraf Aliyevga katta rahmat aytib, biznesimni boshlayman. Hali bu qilayotgan xiyonatlaring uchun javob berasan. CEO'ya. Mana bu boshqa gap.